onajon, joyingiz jannatdan bo'lsin. Oxiratlaringiz obod bo'lsin. Mahsharlarda ko'rishguncha. Anavni qara, yana kelyapti. 3 kundan beri shu mozorga qatnayapti-da, cho'ta shubhali ko'rinyapti. Hozir chiqsinchi gaplashamiz. Ha, baxtku. Menga qarasan, jinnimisan, 2-3 kundan beri qarayapman, shu mozorga qatnayapsan. Tinchlikmi? Siz meni noto'g'ri tushunyapsiz, jin emasman, aka. Jinni bo'lmasang, kechqurun mozorda nima qilyapsan? Akajonim, 3 kun oldin ishxonada lavozim boshuvdi. Lekin bu kunga kelgunimcha onamda suvni suv, sovuni sovuq demay, kerak bo'lsa mana shu o'zlarining orzularidan kechirdilar. O'shanga xursand bo'lib, onamga telefon qildim. Onajon, qayerdasiz desam, uydaman, kel o'g'lim dedilar. O'shanga borib onamga sizni yaxshi ko'raman demoqchi edim. Uyga kelib turib, men ko'z bilan qaramayki, onamning omonatlarini topshirgan ekanlar. O'sha kundan beri kelaman. Nimaga desanglar, onamlarning o'zlariga shu gapimni ayta olmadim. Kelib har kuni sizni yaxshi ko'raman, onajon deyman. Agar onanglar tirik bo'lsa, onanglarni borida qadriga yetib, hozir borib onajon, sizni yaxshi ko'raman deb aytib qo'yinglar. Rahmat sizlarga. Yayrab qunab yurmaganim, davru davron surmaganim, so'ngidan ulgurmaganim, onam